Qo'yilib ketdi, ha? Qo'limdagidek so'rinliq gangsardamsiz, so'rinliq kiyim kechakdamsiz, chapa yopkidamsiz, ko'p tishdandamsiz, hammasi mana shu ostinqi bir ratga hammasi 39 qo'yib ketdi, qor quyuq. Nochini ketdimi, putim og'riydi deydigan ochilarimiz mandaq paka-pashliq, ko'zlik, mana jing, oyoqlarimiz jingda, oyoqlarimiz mening paletimda 39 qo'yib ketdi. Boshlatning hammasi. Man muzdek, so'rinliq, pechat, ko'zlik oyoqlarimiz, ha. Maningdek pechat, hozirgi fasl intayin mos keladigan, fasl armaydigan so'rinliq oyoqlarimiz 49 qo'yib ketdi. Uningdan boshqa ma ustidagi shushan, hozirgi fasl intayin mos keladigan maningdek moda oyoqlarimiz 19 qo'yib ketdi. Uningdan boshqa ma oldiratdagi yunnosha shusha oyoqlarimiz 29 qo'yib ketdi. Ishtan bilan kiyishga intayin mos keladigan maningdek pechat gangsarlarimiz, tegishunchilik pechat 9 qo'y 9 bo'lib ketdi. Uningdan boshqa maningdek hozirgi fasldagi yengillik gangsarlarimiz mushakay hammasi bir rat mening paletimda 19 qo'yib ketdi. Ustidagi ma pechat kiyimlarimiz hamda Liangzantao kiyimlarimiz 29 qo'yib ketdi. Ma taraf ko'ynak Liangzantaolarimiz 29 qo'yib ketdi. Ma to'y yo'ldagi poch noch qizlarimiz chiqmay, maningdek pechat nuza ishtonlarimiz, maningdek pechat shusha ishtonlarimiz mening paletimda 29 qo'yib ketdi. Uningdan boshqa maningdek chijon kula hozirgi faslda intayin mos keladigan maningdek pechat 100dan 200dan olgan maningdek ishtonlarimiz mening paletimda 49 qo'yib ketdi. Uningdan boshqa ma usti tarafdagi ko'ynaklarimiz mushardan boshlab alt tarafgacha 49 qo'yib ketdi. Uningdan boshqa maningdek Liangzantao chiqqan maningdek pechat ko'ynaklarimiz 59 qo'yib ketdi. Uningdan boshqa ma ustidagi Liangzantaolarimiz hammasi qor quyuq 49 qo'yib ketdi. Ma ostidagi bir ratning hammasi chapalamsiz, ko'rtalamsiz, yo'qtalamsiz. Ma to'y yo'ldagi mod qizlar chiqqan hammasi 29 qo'yib ketdi. Maningdek nochi gars gangsarlar hammasi yengillik mal do'stlarimiz, ha. Maningdek pechat gangsarlarimiz mushakaycha 59 qo'yib ketdi. Maningdek yengillik nuzay chapanlarimiz mushakaycha 79 qo'yib ketdi. Maningdek nochi duxov so'rinliq ko'ynaklarimiz 39 qo'yib ketdi. Uningdan boshqa maningdek qizlarning ko'p yopkidamsiz, uzun ko'ynakdamsiz, hozirgi faslda intayin mos keladigan maningdek pechat so'rinliq ko'ynaklarimiz mening paletimda 69 qo'yib ketdi. Ma tarafdagi yetovlarimizga o'xshashlar 39 qo'yib ketdi. Maningdek nochi chapanlar, hozirgi fasl intayin mos kelgan kostyum chapandamsiz, maningdek ochashining chapandamsiz qor quyuq 49 qo'yib ketdi. Endi mana shu to'y yo'ldagi setang nochi pochi qizlarniki kiyadigan kiyim keldi. Maningdek Sanjantavdamsiz, Liangzantavdamsiz mushakaycha 139 qo'yib ketdi. Uningdan boshqa maningdek pechat ko'ynaklarimiz, so'rinliq ko'ynaklar. Endi ma apash achashniki buxoro so'rinliq ko'ynaklar belakiyat qandaqki 200 dan sotibgan mening paletimda 99 qo'yib ketdi. Ha, do'stlarimiz, paletni nochi qiqqasmash to'y yo'lga chiqqandek qilib bo'ldi acha. Qildi ya. Palet necha kun qilamiz? 3 kun qildi. Paletni 3 kun qilmaylik, 5 kun qilib, mush filmni qo'ygan vaqtdan boshlab 18 hisobga qilamiz do'stlarimiz. Unda bo'lsa fursat g'animat, tanlab qillab setib olsanglar bo'ldi. Hammasi asosan yengillik mol. Telefon nomerlarini bir deb. 193 26 81 74 74. Qaytib bir deb. 193 26 81 74 74. Boshqa maishatdagi do'stlarimiz undar qo'sh orqali setib olsanglar bo'ldi. Undar qo'shsa bo'ldi mana shu Bo'ldi, nomerni. Ha, do'stlar, bu yerning adres bo'lsa Shahar To'y yo'ldi bozori, Kon Kashf bozori bilan mana shu cho'ng yedongning orliqi joylashgan Go'zal xirida kiyim kechak do'koni degan do'kon shu. Mush film kerak atrofinglar mana shu to'y yo'ldagi barliq xonim qizlarga mush film ko'plab taqdim qilinglar. Rahmat sizlarga.